بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربمز حمد سنالر بسن وپیامبرمز محمد صلى الله عليه وسلم صلواتلر بسن صلى الله عليه وسلم. عزيز مخلصلرم پیامبرمز صلوات ایتلر صلى الله عليه وسلم والحمد لله. Aziz musulmonlar, bugungi meni gapiradigan gapim bu sehrgarlar to'g'risi yana. Bu inshaalloh bu mavzu juda ham ko'p davomli bo'ladi biiznillah. Ya'ni subhanalloh, bizda O'rta Osiyoda juda ham sehrgarlar ko'paygan. Ya'ni subhanalloh, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ko'p hadislarda aytib o'tganlarki, agar kimiki sehrgar yoniga borsa va ularga ishonsa, ya'ni subhanalloh, rasulullohga tushgan Qur'onga ular kufr keltirgan bo'ladi. Subhanalloh. Va yana bitta hadislari borki, agar kimiki sehrgar yoniga borsa 40 kunlik ibodati qabul bo'lmaydi. Subhanalloh. Bizda mana shu O'rta Osiyoda, ya'ni kimda agar moshinasi yo'qolsa, puli yo'qolsa, tillosi yo'qolsa, ishi yurishmasa, bironta muslima opamiz homilador bo'lmasa, birinchi qaytga boradi Allohni esdan chiqarib, Allohga shirk qilib, birinchi qaytga boradi Folbinga. Ha, opa, qayerdan kelyapsiz? Folbindan kelyapman. Ha, opa, qayerga boryapsiz? O'pta Folbin yoniga boray dedi. Auzubillah. Mundaqa hozirgacha bor. Ya'ni subhanalloh. Men sizlarga haqiqatda aytaman, mendan xafa bo'lmanglar. Men mumkin hozir qo'pol gapirishman, mumkin bir xillarga yoqmaydi. Ya'ni nimaga sehrgarlarni men yomon ko'raman? Kim yaxshi ko'radi? Sehrgarlar ko'p oilalarni buzadi. Aka ukani, opa singillarni o'rtasiga sovuq tushirish, ya'ni birovlarni ishini arqaga qaytarish, kimlar homilador bo'lsa farzandlarga zarar qildiradi. Kim buni qiladi? Sehrgarlar qiladi. Allohga la'nati bo'lsin ularga. Amin, amin ya robbil alamin. Ular hammasi kofir. Kofirda ular musulmon emas ular. Musulmon odam shunaqa birovni oilasini buzadimi? Xafa bo'lmanglar, hozir faqat salafiylarni ham onlaydi, hamma salafiylarni ham onlaydi, domlalarni ham onlaydi. Abdulloh Sufarti yo, Abdulloh domlani yo, ya'ni oti chiqqan domlalar ko'p, ilmli domlalar ko'p. Hozir ko'proq televizorga shularni aytish kerak, sehrgarlarni ko'p oilalarni buzyapti, bularni chorasini ko'raylik, bularni yo'q qilish kerak deb, bularni yo'q qilish kerak. O'shaning uchun hozir fitnani qiladigan kim? Mana shu jodugarlar. Mana shu jodugarlar uyda o'tirib, ularni hattoki subhanalloh hukumatda ishlaydigan odamlarni sehrlab qo'yadi. Shundan xabarlaring bormi, yo'qmi? Bularni inshaalloh men sizlarga aytib o'taman. Bu qora sehrgarlik hattoki hukumatda o'tiradigan, ishlaydigan odamlarni sehrlaydi. Shuni bilasizlarmi? O'shaning uchun ustidan yozaylik, yozinglar. Mana men bitta sehrgarni aytaman. Men undan qo'rqmayman. Kim bo'pti u? Allohga la'nati bo'lsin. U Tojikistondan, Leninobod tarafdan, Xo'jand tarafdan, Konibodomda yo'lida Niyozbek degan qishloq bor. O'sha yerda bitta Alisher folchi bor. Folchi ham sehrgarlik qiladi. Allohga la'nati bo'lsin unga. Qancha oilalarni buzib tashadi? Qancha oilalarni buzib tashadi? Qancha odamlarni ishini orqaga nima qildi? Qancha odamlarni yo'ldan chiqarib tashadi? Uni borib shikoyat qilsa, uni militsiyalar qo'riqlaydi. O'sha harom pulini ana shu militsiyalarga beradiki, ularni qo'riqlaydi krissalar. Allohga la'nati bo'lsin mana shunaqalarga. Mendan xafa bo'lmanglar, chunki men nimaga la'natlayapmanki, u qancha odamlarda oilasini buzgan. Odamlarda oilasini buzsa biz jim o'tiraylikmi?
Hamma gapiradi. Salafiylar unaqa soqolni qo'yib olgan, ko'ylagi kalta kiyib yuradi. Ular o'qigan domlalar, ular birontani oilasini buzgan yo'q-ku. To'g'ri yo'lga da'vat qilishyapti. Nimaga sehrgarlarni uchun gapirmaydi? Mana endi qilarni yo'q qilish kerak. Mendan xafa bo'lmanglar. Haqiqatni aytib kelish kerak. Mana alhamdulillah videomda oxirgacha ko'rsalaring, mana yaqinda Saudi Arabistonda jodugarlarni ushladi. Alhamdulillah. Saud payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam davrida jodugarlarni ushlaganda nima qilgan? Jodugarlarni ushlab kallasini olib tashlagan. Qatl qilgan. Hozir Saudi Arabistonda shu bor. Shu paytgacha bor. Mana u kuni ushladibdi jodugarni. Videomda oxirgacha ko'rib boringlar. Ihromda, haramda atrofida jodugarlik qilgan va alhamdulillah ushlagan. Har yil Nur tog'ida, Jabal Uhudda, Jabal Rohmanda faqat jodugarlarni nasllasini yig'ib yurishadi. Kimlar yig'ib yig'adi? Shu musulmon birodarlar yo'qib tashlaydi. Ya'ni alhamdulillah Saudi Arabistonda kimiki jodugarlik qilsa uni qatl qiladi. Mana hozir bitta hojini ushladi, uni kechirmaydi. Uni kechirmaydi, buni qo'yib yuboringlar hajga kelgan deb. Yo'q, uni qatl qiladi. Alhamdulillah qatl qismda qalardi. Men oldindan aytib kelardimki, Baytullohni nima uchun hijobini ko'tarib qo'yadi? Ya'ni jodugarlar kelishadi. Ya'ni jodugarlik qilish uchun ularga shaytonlarga bo'ysinish uchun ular hamma narsaga tayyor. Qur'oni Karimni yirtadi. Har narsala qiladi, tuflaydi. Keyin ular sehrgarlik qilishadi. Bularni keyin ol bayt o'taman. Sehrgarlik qilish ular nima ishlar qilmaydi. Baytulloqqa borib, hijobini kesadi, tualetga tashlagin deydi. Subhanalloh, auzu billah undaqa ifloslar juda ham ko'p. Alhamdulillah. Mana shu videomda oxirgacha ko'rib boringlar, o'zlaring tushunib olasizlar inshaalloh. Alloh taolo har bitta insonni hidoyat qilsin. Har bitta xonadonga Alloh taolo fayz baraka bersin. Yana bitta gapda aytib o'tay birodarlar. Shubhalar kimdan shubha qilsalaring, gumon emas, shubha. Kim sizlarga hadiya bersa, olmanglar. Qadam bilasan. Ya'ni bir xil shubhalik odamdan hadiya olmanglar. Sehrgarlik qilib qo'yishi mumkin. Qayerdan bilasan? Kim pul uylaringga pul tashib ketadi, pul topib olding desa, mumkin pulga sehrgarlik qilib ketishi mumkin. Ya'ni subhanalloh telefon, ya'ni subhanalloh ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'linglar. Hozir juda ham sehrgarlar mana shu qalamga ham sehrgarlik qiladi. Ehtiyot bo'linglar. Men sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Alloh uchun shuni aytib o'tib ketyapman. Mendan xafa bo'lmanglar. Hammalaringni hurmat qilaman. Hammalaringni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Har bitta xonadonga Alloh taolo fayz baraka bersin. Amin ya robbil alamin. Kimda ota-onasini sehrlangan bo'lsa, Alloh taolo shifo bersin. Amin. Inshaalloh videomni davomli bo'lsin. Men inshaalloh qaysi sehrlangan odamni qanaqa davolash yo'llarini sizlarga inshaalloh aytib beraman biiznillah. Alloh umrimni uzoq qilsin va inshaalloh sizlarga foydali videolar qilaman biiznillah. Faqat meni haqqimga duo qilinglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah. Ketyapti. Bu endi zarari bor-da, subhanalloh, endi Alloh taoloning bayitini ham nimasini pardasini ham kesib ketasan. Endi buni jodugarlar, bular irim-jirim qilayotganlar bor. Men Alloh taoloni uyiga borib hijoblarini kesib o'zimga bir baraka bir qilib olgan bilan shu Ka'bani nimasidan kesib baraka olishgan. O'shaning uchun keyin olimlar aytganki, kelar yaxshisi haj paytida Ka'bani hijobini tepaga ko'tarib qo'yamiz degan. O'shaning uchun haj mavsumida shu Ka'bani hijobini ko'tarib qo'yishadi. Nima uchun? Shu hojilar kelib
tabarruk qilmasin deb, kesib ketmasin deb. Endi bu yerga har xil odamlar keladi. Mana shu ko'rib turganlaringizni, mana hozir mana shu yerda o'zida ko'p odamlar ko'rib turibsizlar. Bu yerda ko'p shayxlar ham turadi. Asosan haj paytida ham bu yerda matuf deydi. Matuf, tovf qiluvchilar va arablar turadiki, e'tibor qarab turadi. Qani qaysi inson bu yerda nima qilyapti? Bir xillar shirk gaplarda aytishi mumkin. Bir xillar biron harakat qilishi ham mumkin-da, kesib ketishi. Astag'firulloh azim. Ana shunaqa gaplar. Yo'q. Mana o'zlaring ko'rib tursanglar, odamlar mana bunday bir xillar Ka'bani ushlaydi. Ka'bani ushlash ish nima emas, bu Alloh taoloning bayti, lekin bundan baraka olish mumkin emas. Alloh taoloning uyidan hech kim baraka olmaydi. Bu Baytulloh faqat tavof qilish kerak. Sunnatdan ajralib. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Tahiyya tayyiba lakum ahbab al-kiram. Alloh yasihatkum jami'an va xususan al-akhwan li sharaku fi at-ta'liqat. Tahiyya lakum fardan fardan. ما استغني عنكم وانا مستمر عشانكم يا احبابي يا اخوان. زي ما انتم شايفين هذا ساحر للاسف تم القبض عليه بجوار الحرم وهو يضع اسحار. حتشوفوا الان الاسحار اللي كان يضعها في هذه الصور الان. شوفوا يا اخوان هذه كلها كانت معاه للاسف بجوار الحرم. وكمان في مقطع ثاني كمان اضفته لبعض الاخوه راح الله يسعدهم ويجزيهم خير في جبل الرحمه ينظفوه من الاسحار. هم عارفين انهم حيجوا الاسحار كل سنه يروحوا ينظفوه. اعوذ بالله من السحره واللي يستخدموا السحر الله ينتقم منهم. طبعا شوفوا هذه الاسحار قاعدين يفكوها ويقروا عليها قران. الغريب انا بعرف يعني هذول اهل السحر. انا ملاحظ يا اخوان من بحثي انه السحره يحبوا يسووا اشياء اللي قمه في الفجر. يعني انا سمعت يضعوا في الميت اعوذ بالله في اماكن حساسه يضعوا فيه الاعمال عشان لما تندفن ما تطلع. شوفوا كيف خصوصا في القبور اللي يكون فيها لحد يضعوها يا اخوان اعوذ بالله في اماكن ما تتوقعوها جدا. يعني دناسه وخباثه اعوذ بالله. هذول اسوأ ناس. يعني قبل فترة في مقطع موجود الآن في اليوتيوب واحد من رجال الأمن مو أمن اللي هم الشرطة أمن اللي هو سكورتي اللي هم حول الحرم للشركات يقول حرمة جت ادته 200 ريال وقالت له حط هذا الكيس تحت الأرض خليه يندفن في التوسعة الجديدة للحرم. شوفوا تبغاه تحت التوسعة عشان عارف أنه ما حينهد فترة طويلة. وسبحان الله الرجال يعني حس أنه في شيء غريب فك هذا الشيء فإذا بداخله عمل وسلمه الله يجزاه خير. أعوذ بالله من أهل الشر دول. الله يكفيكم شرهم يا إخوان. أترككم مع المقطع. ارجع انا لا شوفك صح في شخص بالنص النص بالنص شوفوا الشيء الثاني. استغفر الله. شايفين؟ لا اله الا الله. شعر شوفوا مربوط هناك قطعه ثانيه شعر. لا اله الا الله. استغفر الله. يا حجي شوفوا. لا اله الا الله. يلا يا حاج يلا يا حاج. شوف هذا الشعر. لا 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 هذا مو شعر شباب. هذا شعر. لا خاتم شوفوا كيف. ايه شباب انتم كذا. يا عيال في وقف وقف يا عبد الله. في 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 هنا عقدة. شوفوا والعياذ بالله. الى الحين الحاجات اللي انا لقيتها اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الحاجات والطلامس واسامي ومدري ايش اوراق صغيره اوراق كبيره والعياذ بالله. شوفوا كل هذا موجود اعوذ بالله المخطوطات موجوده تحت الحفر في جبل